Qizlarda har xilda, kimdadir ko'proq keladi. Kimlardadir hattoki ichkariga ketgani hisobiga hattoki o'sha bular aytayotgan qon yo'q ham Chiqmasligi ham bo'ladi. A mumkin. ba'zan qizlik parda shunaqa shakllangan bo'ladiki, egiluvchan, cho'ziluvchan bo'lganligi uchun u hech qanaqa bular kutgan natija bo'lmasligi mumkin. Aytilgan gapga ozgina e'tirozim bor: qip qizil qon chiqmaydi u yerdan. A qayerdir kesilsa, qon chiqadi, lekin u kesilmaydi, u yerda parda yirtilish natijasida chiqishi kerak Lobar bo'ladi. opa, hozir mani qiziqtirayotgani, ginekolog chandiq deb yozib bergan. Nima u chandiq? Nimaga unaqa yozib bergan? Men kirmaganman, meni chiqarishib yuborishgan. Borganda kuyov bilan shu yanga qolgan, qog'ozni olib keldi. Shu keyin aytyapman, pechxon dadamga kelib shu qog'ozni ko'rsatgan. Keyin dadam ham ishonganmi, endi bilmayman. Dadam, masalan, yo onam, birov maslahat berib, yo'q, bu noto'g'ri, yo o'zim ham o'sha yuring, meni qaytadan tekshirtirgan olib boring degan narsa ham bo'lmaganda. Shu narsa, shu yoshimgacha o'zimni himoya qilolmayman, bilmayman, uyalamanmi. Sanobar, sizga savolim bor. Sizni onangizlar qanaqa ayol? Onangiz haqida ozgina ma'lumot bering. Onam oddiy mehnatkash ayollar bo'lganlar. Qishloq sodda ayol. Sodda ayollar. Ota onam bilan Dalada. Dalada mehnat qilgan, o'sha bilan tirikchiligimiz bo'lgan. Onam kasal bo'lib qolgandan keyin o'sha dalani yig'ishtirganmiz. Endi bu jarayonda haqiqatda to'g'ri borishgan ekspertizaga. Uni oddiy ginekolog o'zini qabulxonasida ko'rishga haqqi yo'q, uni faqatgina ekspertiza, ya'ni sizni Toshminyondagi ekspertizaga olib kelish shunaqa Shunday. Va u yerda chandiq yozib berilgan. Bu chandiqlar ba'zan, endi bu kimdirlarga yomoniga ham o'ynab ketmasinu, ba'zi qizlarga, lekin man ma'lumot sifatida aytib o'tishim kerak, ba'zan mana bular qishloq sharoitida otga, manga ko'p qabulimga kelishi, ot, eshaklarni minib yurishadi. Shunaqa qilib siz yurganmiz shunaqa endi da bularda ham qaysidir qizlar velosiped uchganda ham ular yassilashib ketish, hattoki sport bilan Yiqiladi. shug'ullanganda da yassilash, bu chandiq. Endi man o'ylaymanki, bu narsani muhokama qilinishi hozir sizni taqdiringiz uchun bu umuman o'zi kichkina bo'lgan narsada bu Arzimagan. ayol kishini, bitta qiz bolani Inson qadri hayotini va uni, mana 16 yoshli qizini hayotini buzish uchun bu arzirli sabab deb o'ylamayman. Qabulimga juda ham ko'pchilik kelishadi, man tekshirib bering, man aytaman, bo'ldi, to'y qildinglarmi, o'zinglarni bir biriga ishondinglarmi, bo'ldi, shu qizlik yoki qizlik bo'lmagani sizga endi ahamiyatli bo'lmasin, oila quringlar. To'g'ri, yolg'on bilan boshlangandir, lekin уже bu bo'ldi, xudoyim shuni taqdir qildi sanga, buni bundan buyog'iga yolg'onsiz boshlashga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Onani roli katta, ona tushuntirishi kerak edi: mana shunaqa, mana shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, manga murojaat qil. Bizani suyanadiganimiz kim? Onamizga murojaat Oilaga. qilamiz. Bir o'zi Toshkentga qiz bola endi turmushga chiqib olib ketilgan. Ekspertizaga kelishgan. Yo'q, uni qarindoshlari ham Hazil bo'lishi narsa kerak. emas. Mani qabulimda shunaqa qizlar bo'lganki, kimdir o'pgan, quchoqlaganidan qiz bola emasman deb o'ylab, kimgadir uylanib ajrashgan bolaga tekkan qizlar bo'lgan.